60 ming koy, 76 ming koy, 68 ming koyma. Jiddiy mashina to'rtta so'zlatimiz bor mana. 2012dan kişiler halında 2'de 7 kişilik. Mashina g'azab yana. To'mok tava almashuq, to'mok tava almashuq boshqa qilmas. Chaga ketgan kran to'laysizmi? Ha. To'mok tava almashuq. Bo'ldiganlar yerindayman, man taljigan bolalar. Xijil qilmanglar, ham avar qilmanglar. Bo'ldiganlar bera birdan 60 ming koy. 2022 22 Nissan Shavka 2022 Nissan Shavka. Mening bahasi 78 ming ko'jma. Bo'ldiganlar bera. Endi mayoq keldik ma bakaning naqd mashina bor. Bir tal kimlikni ko'tarib gazal qo'llanib flashida. 2019 Audi QR 1.4 T avtomatik xod tunglak. Kichilarim g'azab güzel. Ko'p o'rindiq. Mening bahasi bo'ldiganlar yerindayman 76 ming ko'y. Ma Civic alama da'atqa ahmoqlar mana mani olamiz. Ma Audi QR'ni Civic'da har qandag'inda yasaydi mana. Aniga maya qadalgan bo'lsa 2017 Nissan Jinka mashina g'azab yig'a. Mening bahasi 47 ming ko'y. Andan keyin ma biz mashina so'zlayotgan hozir Pazvat Naya Kamili Shocha Jboj deydi mana. Mashina turi to'liq. Yana davomli mashina oladigan bolalar kasangli bo'ladi. Pazvat ko'rdi emas. Pazvat Naya har yakshanba bo'lgan sho'rbazarning beg'ini kelsanglar. Mishadi mana bizning o'rnimiz bor mashinada bir ko'rsating. Mana. Har qanday mashina sani bor. Biz bo'lsak bo'lmasak mushadim mashina ilab egizpas mulozimat ya mashina chalab qilsa, ular meni izlaysa mana men ega bo'laman. Aniki mana yana bir azam mashina bor. 2016-niki Benz GLA 1.6 T paylansa mana butun to'nglik. Manim g'azab sho'rtan, manim basim g'azab muvofiq. Manim basi 68 ming ko'jma. Unda bo'lsa jonliq turib man hozir chiqargan mashinalar. Azam bar chiqarib o'tdik. Mashina lozim bo'llar davomli mushohada bo'lsin.